Assalomu alaykum qarindoshlar, men Gollandiyadan Rahmatjon. Men bu United Code shirkatimanki, burunqa qarorlarni bitirib, hozir Gollandiyadagi maxsus hukumat uchun software ishlaydigan shirkatda ham maslahatchilik ham software developer xizmati bilan shug'ullanyapman. Hozirgi uchur uchqanda taraqqiy qo'ygan davrda nurg'unlagan shirkatlar o'zlarining softwarlarining yangi yumshoq detallarining tig'imi mukammal bo'lishi uchun nurg'unlagan yangi mushu yumshoq detallarni tekshirib, avtomatlashtirib, ularning layoqatli qatorida xaridorlarning yangi bizning qo'limizga tushish uchun kuch chiqarayotgan bir qism injenerlarga muhtoj. Biz dal shu injenerlarning birisi. Bu sharoitlarni yaratib bergan United Coder shirkati, ya'ni biz nurg'unlagan to'g'ridagi uchurlarga asosan bu shirkat bilan aloqalashib, shu shirkatda 7 oylik ta'minlash va 2 oylik projektni tamomlab, hozir ya'ni o'zimiz turayotgan shirkatlarning muhim bo'lgan shirkatlardan muhim vazifalarni o'zimiz kelib, shu davlatdagi barcha ishlab kuchlarningki, ya'ni yumshoq detallarni ishlab kuchlarningki, shu shirkatlar ishlab chiqargan yumshoq detallarningki normal ishishiga to'sib qo'shyapmiz. Mayli siz IT sohasida bo'lsin va yoki boshqa sohalarda ishlayotgan bo'ling, o'zingizning turmushini yaxshilash va o'zingizni tegmi bir baldaq yuqori ko'tarishni o'ylayotgan bo'lsangiz, meningcha shaxsan bu fursat sizning eng yaxshi fursatingiz deb o'ylayman. Shuningdek, 7 oylik o'qish va 2 oylik projektni layoqatli tamomlasangiz, marketing ish topa olasiz deb o'ylayman.